Selamun aleyküm azizler. Burunun judayam ko'p funksiyasi bor. Nafas olish, hid bilish, siz bilgan funksiyalar. Undan tashqari siz bilmagan bir nechta funksiyalar bor. Ushbu rolik davomida burunni siz bilmagan vazifalari haqida gaplashamiz. Eslatib o'tmoqchiman, agar siz burundan nafas olish qiyinligi bo'lsa, tez-tez angina bo'lib, angina oldirmoqchi bo'lsangiz, yoki operatsiya qildirmoqchi bo'lsangiz, burunni shakli o'zingizga yoqmasa, rinoplastika qildirmoqchi bo'lsangiz, yoki tez-tez gaymarit joningizga tegib operatsiya qildirmoqchi bo'lsangiz, quyidagi keltirilgan telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib, maslahatimga bemalol kelishingiz mumkin. Demak, boshladik. Burunni funksiyalari. Hammamiz bilamiz, burunni funksiyasi birinchisi nafas olish funksiyasi. Bu haqida juda ham ko'p gapirish mumkin. Endi qisqacha gap o'tiraman, chunki bilasizlar. Nafas bu hayot asosi hisoblanadi. Ya'ni biza shunaqa organizmimizki, ovqat yeymiz, nafas olamiz. Shu ovqatimizni nafas olgan kislorodimizda yoqamiz va hosil bo'lgan energiyadan o'samiz, ulg'ayamiz, ishlaymiz, energiyadan yashaymiz. Endi burunda nafas olish juda ham katta ahamiyatga ega. Chunki burundan klapanlar bor, u klapanlar nafas olganimizda u pukkagacha yetib boradi, ya'ni chuqur-chuqurgacha yetib boradi. Og'izdan nafas olganda esa bu chuqurga yetib bormaydi, ya'ni pukkani chuqur-chuqurlargacha yetib bormaydi, ya'ni havo aylanishi buziladi, ya'ni kislorod kamroq so'riladi. Endi burunning keyingi funksiyasi, buni ham hamma biladi, hid bilish funksiyasi. Ya'ni hamma narsani biz hidlaymiz va hidini bilamiz. Daje ko'pchilik bilmasligi mumkin, ovqatni ta'mini 70% ni biz burun orqali his qilamiz. Ko'p koronavirus vaqti biladi, odamlarda koronavirus bo'lgandan keyin hid bilish yo'qolganda odamni ovqat ta'mi ham bir xil bo'lib qolgan. O'zi til unaqa ko'p hidladi bilmaydi. Achchiq, shur, shirin nordonni bilishi mumkin bo'ldi. Boshqa tablar ovqatni spesifik ta'mlarini biz burun orqali sezamiz. Ya'ni ta'm bilishni 70% ni biz burun orqali his qilamiz. Daje ovqatni og'zimizdan yesak ham. Bu burunning eng asosiy funksiyalaridan biri hisoblanadi. Burunning tepasida hid bilish retseptorlari bor. Shu yoqqa ovqatni hidlari yoki u bir narsani hidlari yetib boradi va biz unda miyaga boradi va bundan biz his qilamiz shuni. Agar hid bilish yo'qolsa, ta'm bilish ham funksiyasi yo'qoladi 70% holatda. Ayrimlar. Endi yana siz bilmagan burunni yana funksiyalardan biri himoya funksiyasi hisoblanadi. Bu himoya funksiyasi nimadan iborat? Biz nafas olamiz va burundan bir vaqt o'zida, masalan, bir kun davomida juda ko'p litr havo o'tib ketadi. Ya'ni burundan ichkariga o'tib ketadi. Bu tashqarida havo zaharli moddalar ham bor, changlar ham bor, mikroblar ham bor. Uni hammasi o'pkaga kirib ketganda, o'pka 100 yil tugul, 3 yil 4 yilda tamom bo'lgan bo'ladi. Shuning uchun burun zararli moddalarni, changlarni, mikroblarni, qattiq tanachalarni ushlab qolish vazifasini bajaradi. Ya'ni nafas olamiz, nafas olganda burunda tukchalari bor. Tukchalarini o'zida o'zi qattiq zarrachalar qop ketadi, changlari. Keyinchalik havo burun ichiga kirgandan keyin turbulent harakatlanadi va chig'anoqlarga uriladi va chig'anoqlarda urilish natijasida isiydi. Undan tashqari iliydi va namlanadi. Undan tashqari burun ichida yondosh bo'shiqlarda tayyor holatda iligan, isigan, namlangan top-toza havo ham tayyor turadi va nafas olganimizda bir qismi havoni shu bo'shliqlarda ichidan o'tib, ichkariga o'tib ketadi. Ya'ni bizning tomog'imizga, o'pkamizga borayotgan havo bu bosqichma bosqich isib, ilib, toza holatda yetib borish kerak bo'ladi. Kimda burundan yaxshi nafas olmasa va og'izdan nafas olsa, unda hali tayyor bo'lmagan havo o'tib ketadi va pastki nafas yo'llari kasallanishi mumkin. Ya'ni bronxitis bo'lishi mumkin, traxeit, pnevmoniya bo'lib qolishi mumkin. Ya'ni burun ishlamagandan pastki nafas yo'llariga ham nagruzka tushib, kasallik kelib chiqishi mumkin. Asosiy himoya vazifasi shundan iborat bo'ladi. Ya'ni changlarni, mikroblarni shu burunni o'zida ushlab qolish vazifasini bajaradi. Undan tashqari havoni tayyorlash funksiyasi, buni tushuntirdim hozir. Ya'ni namlaydi, isitadi, tozalaydi va tayyor qilib o'pkaga yetkazib beradi. Endi himoya vazifasidan yana bittasi travmada himoya. Burun hammani
yüzde oldingi qismida joylashgan ve burtib turgan bo'ladi. Mana burtib turibdi. Yiqilganimizda yoki biroq urganimizda ko'pincha burun travma oladi. Yani burunga tushadi ve burunga tushgandan keyin burun sinishi mumkin, burun qishishi mumkin, lekin udarni ichkariga o'tkazmaydi. Yani çünkü ichkarida muhim a'zolar bor. Yani ko'z bor, ikkita ko'z. Birinchi ochirda ko'zni himoya qiladi. Keyin miyamiz bor ichkarida, til bor. Bular agar zarar yetsa, masalan, yomon oqibatga olib kelishi mumkin. A burun o'zini balki travmani bo'lgan vaqtda asosiy zarbani o'ziga oladi, amortizatsiya vazifasini bajaradi. Keyingichi rezonatorlik funksiyasi, ya'ni ovoz hosil qilishda qatnashadi. Masalan, ko'pincha mana burunni yop qo'ysangiz, burunda manqalik bo'lib qoladi. Ya'ni manqalib gaplarishish bo'ladi. Burun ovozni hosil qilishda, masalan, qildoqda, burun yondosh bo'shliqlarida va traxeya bilan birga qo'shilib ovoz hosil qilishda qatnashadi. Buni qo'shiqchilar yoki masalan ovoz bilan bog'liq odamlar juda ham katta ahamiyatga ega biladi buni. Rezonator bir ana ulib tembr berib turadi. Yoki bo'lsa mana ayrimlarimiz Qur'on tilovat qiladi, shunda ham burun yaxshi nafas olmasa, u ayrim mahrajlarni chiqara olmasligi mumkin. Bu ham juda ham katta ahamiyatga ega. Endi asosiy siz bilmagan funksiyalari burunni shulardan iborat edi. Endi burunni shu funksiyalari buzilsa, bu turli xil sabablar bo'lishi mumkin. Masalan, burun to'siq qishiqligi bo'lsa, burundan nafas olish funksiyasi buziladi. Yoki masalan allergiya bo'lsa, uni himoya funksiyasi ham buziladi. Yoki bo'lmasa travma bo'lsa, hamma funksiyasi buzilishi mumkin. Hamma yaxshi nafas ola olmaydi, ham hidlanish buziladi, ham himoya funksiyasi buzilishi mumkin travmada. Gaymaritda ham misol uchun nafas olish funksiyasi buziladi, hid bilish funksiyasi buzilishi mumkin. Virusli infeksiyalarda ham hid bilish funksiyasi buziladi va nafas olish funksiyasi buziladi. Turli xil kasalliklarda burunni funksiyasi, har xil funksiyalari buzilishi mumkin. Asosan aytmoqchi bo'lgan gaplarim shulardan iborat edi. Agar sizda burundan nafas olish qiyinligi bo'lsa, yoki tez-tez gaymarit bo'lsangiz, operatsiya qildirmoqchi bo'lsangiz, yoki tez-tez angina bo'lsangiz, operatsiya qildirmoqchi bo'lsangiz, yoki bo'lmasa burunni shakli o'zingizga yoqmasdan rinoplastika qildirmoqchi bo'lsangiz, quyidagi keltirilgan telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib maslahatimni kelishingiz mumkin. Demak, sağ bo'ling.